Hayot madrasasi. Subhida. Muallif Gulbahor Rahmatullayeva. 12-qism. Abdumajid Suyumaning muddaosini tushunmadi. Tushungan bo'lsa ham noto'g'ri tushundi. Shu sababli uning taklifini eshitmaganga oldi. Suyuma siqilib ketdi. Keyin Dilnozani ishga soldi. Dilnoz, o'rtakashga sekin tushuntir, davraga Fotiha bervorsin. Robiya suv bo'lib terlab ketibdi. Kasal bo'lib qoladi bunaqada. Dilnoza esa Suyumani zumda tushundi. Xo'p deb bosh silkidi-yu, o'zini davraga urdi. Suyuma uni san'atkorlarning yonida ko'rgach, ish bitdi deya xotirjam tortdi. Darhaqiqat ko'p o'tmay davra boshi kelin kuyovga oq Fotiha berish uchun Abdumajidning nuroniy amakisini o'rtaga chorladi. Suyuma yonida paydo bo'lgan Dilnozaga minnatdor ohangda "Rahmat" dedi-yu, ammo qiziqishini yashira olmadi. "Qanday uddalading?" Dilnoza ayyorona ko'z qisdi. "Sehrli so'zlar yordamida men ularga kuyov bolamizni takliflariga binoan bitta goodbye devorarkansizlar" dedim. Suyuma kulib yuboray dedi. Arang o'zini ushladi. Uning yuzlariga yugurgan qizillikni ko'rib, Dilnozaning yanada yuragi shilindi. Boyaqish dugonam, kelin bo'lib ham bir yayragisi yo'q, hattoki o'z to'yi o'ziga ortiqchalik qilyapti. Suyuma bu xonadonga avval ko'p kelgan edi. Ayniqsa Shahzod tug'ilgan vaqtlari opasiga yordam bergani bu yerdan oyog'i uzilmasdi. Bu gal tanish xonadonga butunlay boshqa inson sifatida qadamini qo'ydi. Kelishda Robiya yana ayasiga hamrohlik qilib kelgan edi. Bu safar Suyuma mashinadan tushayotganida ham uni qo'lidan qo'yib yubormadi. U quchog'ida uxlab qolgan Robiyani ko'targancha asta-asta qadam bosib, o'zlariga ajratilgan xonaga yo'l oldi. Suyuma shu topda yurishga xalaqit berayotgan kelin ko'ylagidan ham bezib ketgan edi. Qudalarning kelishuvi bilan Suyumani u tarafdan faqat xolasini kelini Afifa kuzatib kelgan edi. Ammo bu vaziyatda u o'zini ko'pda ortiqcha sezar, Suyumaga bir so'z deyishga ham yuragi betlamas edi. Abdumajid Suyumani yotoqxonaga kuzatib qo'yib, o'zi tashqariga chiqib ketdi. Suyumani yonida Afifa va o'zidan keyingi o'sini Aziza qolishdi. Aziza 3-kelin bo'lsa-da, Suyumadan 5 yosh katta edi. U Suyumani kelin ko'ylagi bog'ichlarini yechishga yordamlashayotgan Afifaga maslahat solgandek bo'ldi. "Robiyani oyimlarni yonlariga olib chiqib keta qolaman." Bu so'zlarni eshitgan Suyumaning rangi quv o'chib ketdi. Uni ko'rgan odam bolasini qizg'anib tirnoqlari bilan hamlaga shaylangan, ko'zidan o't chaqnagan ona mushukka o'xshatgan bo'lar edi. "Robiya mensiz uxlamaydi", dedi Suyuma dona-dona qilib, e'tirozga o'rin qoldirmaydigan qat'iy tovushda. Aziza o'sin, dilbargina juvon edi. U Suyumani holatini bir ayol sifatida yaxshi tushunardi. Shuning uchun darrov yon bera qoldi. "To'g'ri aytasiz. Bu xonadon Robiyaxonga ham deyarli yangi. Shuning uchun o'rgangunicha yotsirashi mumkin." Aziza divanga yotqizilib qo'yilgan Robiyaga mehr bilan qaradi va yana Suyumaga maslahat tariqasida gap tashladi. "Qo'shni xonani bolalar xonasi qilib jihozlagandik. U yerda Robiyaxonga ham bir talay kiyimlar olib kelingan. Ichida yumshoq tungi pijamalari bor edi. Olib kelaymi? Hozirgi kiyimida uxlaganida ham bo'g'ilib ketmasin deyotgandim." Suyumaga zumda jon kirgandek bo'ldi. Aziza uning ko'ziga bu safar najot farishtasi bo'lib ko'rindi. "Voy, boyadan beri shuni o'ylab yuragim qon bo'lib ketayotgandi. Boya shoshilinchda Robiyani ko'ylaklarini olish esimdan chiqib qolibdi. To'yxonada terlab ketganida kiyimini ichiga salfetkalar tiqib kelganman. Suv bo'lib terlaganidan kiyimi ham havo o'tkazmaydigan bo'lib qotib qoluvdi. Hozir shuni o'ylab odamlarga kiyim olib kelib bering deb telefon qilsammikin deb turgandim." Suyumaning yuragidagi gaplari lablaridan sizib chiqib, Azizani ko'nglini buzib yubordi. U "Men hozir" deb qo'shni xonaga o'tdi-yu, u yerda biroz harakatsiz qotdi. Ko'zlaridan yosh dumaladi. Aziza shu topda o'zining kelinlik kechasi bilan Suyumanikini taqqoslab, yuragi ezilib ketgan edi. Qiz sho'rlik kimni dardi nimada, boya qishniki nimada, o'yladi Aziza chuqur uh tortib. Uni shu darajada ona maqomini egallab olgan deb hech o'ylamagan ekanman. Aziza shularni o'ylar ekan, xonaga nima uchun kirganini eslab, darhol to'rdagi bolalar javoniga intildi.
Azizaning qo'lidagi yumshoq paxtalik kiyimlarni ko'rgan Suyumaning mahzun ko'zlari yashnab ketdi. U uyalib o'tirmay darhol kiyimchalarni oldi va uyquda yotgan Robiyani avaylab kiyimlarini almashtirib oldi. Robiya uyqusirab 2 marta "Ayya" deganda asta yuziga yuzini qo'yib, "Yoningdaman asalim, uxla Robiya, uxla" deganida Azizaning ham, Afifaning ham ko'ngillari yana bir qayta buzilib ketdi. Suyuma bu kelinlarga xijolatli kulimsiragan bo'ldi. Robiyani har kuni uxlashdan oldin albatta cho'miltirib olardim. Shunga o'rgangan. Bugun amallab tong ottirib olsak, ertaga yuvintirib olmasam bo'lmaydi. Sal terlasa g'ash kelib chidolmay qoladi. Ikki ayol xonani tark etish vaqti kelganligini his qilishdi. Hali zamon Abdumajid kelib qolishi kerak. O'ylaganlaridek ular xonadan chiqishlari bilan dahlizda Abdumajidga duch keldilar. Abdumajid boshini eggancha xonaga kirdi. Suyuma Abdumajid xonaga kirishi bilan darhol Robiyani yoniga borib uni qo'lchasini ushlab oldi. Uni bu holatini ko'rgan Abdumajidning shuncha kunlar ichida ko'nglidan bir jilmayish o'tdi. Xayolida "Zab himoyachingni topibsan-da" degan o'y kezdi. Ammo yuzdagi jiddiylikni yo'qotmay sekin savol berdi. "Suyuma, qachondan beri tuz totganingiz yo'q? U bu narsa yeb olasizmi?" "Yo'q, qornim ochgani yo'q." Suyuma shu gaplarni aytar ekan, boshi nimaga aylanayotganligini javobini topgandek bo'ldi. U kuni bilan yarim burda non ham yemagan edi. Abdumajid o'ta sezgir yigit edi. U yana indamay chiqib ketdi. Sal o'tmay kelini Azizadan iltimos qilib tayyorlatib olgan bir patnis yegulikni olib keldi. Suyumaning ko'ziga dastavval patnisdagi qadoqli idishda turgan sharbat ko'rinib ketdi. Ammo Abdumajidning oldida Robiyaning yonidan turishga va tumba ustiga qo'yilgan yeguliklarga qo'l uzatishdan istihola qildi. "Suyuma, uyalmang, bo'sh qop tik turmaydi. Axir Robiyaga qarashga ham kuch kerak." Abdumajid shu so'zlarni aytdi-yu, 3-bor xonani tark etdi. Bu safar Abdumajid 1 soatlardan keyin xonaga qaytganida Suyumaning keng yotoqda Robiya bilan bir-birining bag'riga kirib uxlab yotganligiga guvoh bo'ldi. Suyumaning beozor quyonchalarga o'xshab pishillab uxlab yotishiga qarab Abdumajidning kulgisi qistadi. Tavba, o'zi ham yosh bolaga o'xshaydi. Abdumajid sekin atrofga ko'z yugurtirdi. Suyuma asosiy chiroqni o'chirib, tumba ustidagi tunchiroqni yoqib qo'ygani uchun atrof nim qorong'u edi. Ammo xonada biroz bo'lgan insonning ko'zi ana shu qorong'ulikka o'rgangach, xona yorishgandek bo'lib tuyulardi. Abdumajid asta yurib, ustiga sochiq yopib qo'yilgan boyagi patnisni yuzini ochib ko'rdi. Ovqatlanganmikan? Patnisni ochgach, ko'ngli joyiga tushdi. Xayriyat. Abdumajid boya kirganida ko'zi tushgan, o'zi uchun yerga baland qilib solinib qo'yilgan joyga keldi. Ko'rpachaga cho'zilar ekan, yaxshiyam baxtimga yuvinish xonasida uylik kiyimlarim qolgan ekan. Bo'lmasa hozir kostyum-shimda uxlagan bo'larmidim, deb o'yladi-yu, ko'zlarini yumdi. Abdumajid ayni vaqtda ko'ngli xotirjam bo'lib qolganligini his etdi. Bu holatga tushganini o'zi ham tan oldi. Barchasi bolalarimning bag'rimga qaytganidan bo'lishi kerak. Yana Suyumaning o'zini tutishiga ham asosiy sabablardan biri. Xayriyat, Suyuma kutganimdek to'msayib qovog'idan qor yog'ib, asabimni yotgani yo'q. To'g'risini aytganda, u Robiya uchun bu yerga kelgan. Bu oydek ravshan, nima bo'lganda ham joni sog' bo'lsin. Suyumaning mushtumdek boshiga men uchun qilgan yaxshiliklarini sanab, sanog'iga yetib bo'lmaydi. Endi meni navbatim. U xonadonimga kelganligi uchun hech qachon afsuslanmasligini istayman. Abdumajid shunday o'ylar natijasida ko'zi ilinganini sezmay qoldi. Bu Abdumajidning keyingi 3 hafta ichida ilk marotaba xotirjam uyquga ketishi edi. Abdumajid yuzlarini kimningdir qitiqlashidan cho'chib uyg'onib ketdi. Ko'zlarini ochganida yonida o'tirgan Robiyaga ko'zi tushdi. "Robiya, qizim uyg'onibdi-yu meni. Hozir uni ham qilib qo'yaman." Robiya dadasini odatini darrov esladi. Abdumajid qaynotasinikiga borganida ham Robiyani doim shunaqa ham qilib qo'yardi. U Robiyani boshidan oshirib ko'tarar va burni bilan qorinchasini qitiqlagancha "Ana ham qilyapman, ana ham qilyapman" deya takrorlar. Qizchasini qiqirlab kulishiga mast bo'lar edi.
Robiya qiqirlagancha dadasini yuzini shapatiladi. Abdumajid qizini erkalagancha boshini ko'tarib, Suyuma yotgan yotoqqa nazar tashladi. U yer bo'm-bo'sh edi. Robiya yana Abdumajidni yuzlarini beozor chimchiladi. "Ayya, manna." "Qoyil, ayalik muborak bo'lsin Abdumajid boy." Abdumajid xushnud iljaydi. "Mana eson-omon aya ham bo'lib oldingiz. Robiya qizimni endi ikkita ayasi bor. Bittasi ayasi, ikkinchisi dadasi." "Ayya, hozir qizim, qorinchang ochib ketdimi?" Abdumajid o'rnidan turib, ko'rpachada o'tirgan Robiyaga qo'l uzatdi. "Kela qol, asal qizim." Abdumajid Robiyani ko'tarib dahlizga chiqdi, ammo yuzi yuvilmaganini eslab yuvinish xonasiga kirdi. U Robiyani asta yerga qo'ydi. "Qizim, birpas opoq qiz bo'lib turgin, men shundoq yuzimni yuvib olay." Robiya bu yerga birinchi bor kirganligi uchun injiqlik qilmay atrofni tomosha qilgancha jim turdi. Abdumajid tez yuvindi. Yuz qo'lini sochiqqa artib bo'lib Robiyani ko'targanida Robiya uni yuziga sekin yaqinlashib hidladi. "Qizim, seniyam." Robiya qiyqirib chapak chaldi. Abdumajid ehtiyot bo'lib qo'liga sovun surtib, Robiyani ko'zining atrofini tekizmasdan asta yuzi va qo'lchalarini yuvib oldi. "Voy bu, qizim biram, bo'lib ketdiki. Endi seni ham qilaman." Ota va qiz mehmonxonaga kirishganda u yerdagi mehmonlarni ko'rib hayron bo'lishdi. Abdumajid kechasi uylarida shuncha odam qolgan deb o'ylamaganligi uchun sal dovdiragandek bo'ldi, ammo zum o'tmay hushini yig'ib oldi. U hammaga salom berar ekan, onasining yoniga borib o'tirdi. "Buvisi, buni ko'ring, biz bo'ldik. Assalomu alaykum." Suyumaning ovozini eshitgan Abdumajid alik olish uchun ortga o'girildi-yu, dami ichiga tushib ketdi. U qarshisida turgan Suyumaning milliy libosda bu qadar maftunkor bo'lib ketadi deb o'ylamagan edi. Abdumajid Suyumaga erkak nigohi bilan emas, balki o'z kasbining mohir ustasi, mahoratli ijodkor sifatida mahliyo bo'lib qarab turardi. "Alik olmaysanmi, bolam?" Abdumajid onasining yengil dashnomidan o'ziga kelib, shosha-pisha alik oldi. Suyumadagi o'zgarishlar nafaqat Abdumajid, balki Robiyaga ham ta'sir qilgan edi. U buvisining qo'lidan chiqib Suyumaga yugurgiladi. Uning bag'riga otildi va jajji yuragidagi taassurotlarni bo'lishgisi keldi. "Ayya." Suyuma Robiyaga qarab kulimsiradi. "Voy, qachon uyg'onding?" Suyuma Robiyani yarimta gapidan tushunib olardi. "Men seni yuvintirmadim-ku, qanaqa qilib bo'lding?" Robiya qo'li bilan Abdumajidni ko'rsatdi. Dilbar opa o'rtaga qo'shildi. "Bizga ham tarjima qilib beringlar, yuragim toshib ketdi." Abdumajid onasiga izoh berdi. "Oyi, Robiya qizingiz meni ham aya deyapti." Xonani shodon kulgi ovozi bosib ketdi. Nonushtadan so'ng mehmonlar yo'lga otlanishdi. Dilbar opaning qolgisi borligini sezgan Musaxon aka uni tezlatdi. "Bo'la qoling, onajonisi, siz bilan yana ulgurishimiz kerak bo'lgan bir olam yumushlar bor." Dilbar opa e'tiroz bildirmadi. O'ziga javob yo'qligini erining ilmoqli so'zlaridan o'qib ola qoldi. Obdon quyuq xayrlashgach, yo'lga tushdi. Mehmonlarni kuzatgach, Suyuma darhol xonalarni bir sidra yig'di. So'ngra Robiyani dadasi bilan o'ynab o'tirganidan foydalanib, avval Shahzodni, keyin Robiyani o'zini cho'miltirib chiqdi. Mehmonlarni kuzatgach, Suyuma darhol xonalarni bir sidra yig'di. So'ngra Robiyani dadasi bilan o'ynab o'tirganidan foydalanib, avval Shahzodni, keyin Robiyani o'zini cho'miltirib chiqdi. Abdumajidning yoniga issiq qilib damlangan bir choynak choyni qo'ydi-yu, o'zi bolalar bilan bolalar xonasiga kirib ketdi. Ammo oradan ko'p o'tmay Shahzod qaytib chiqdi. "Ada, siz bilan yotsam maylimi?" Abdumajid bu Suyumaning ishi ekanligini, o'zining yolg'iz qolgani uchun ko'ngli bo'lmay, Shahzodni uni yoniga chiqarganligini sezib, undan mamnun bo'ldi. "Mayli o'g'lim, yur, biroz mizg'ib olamiz. Keyinchi, u yog'ini keyin ko'ramiz." Kechga borib Suyuma qozonga ozroq suyuq ovqat soldi. U Abdumajid so'ramasa ham izoh berishni lozim topdi. "Kechadan qolgan quyuq ovqatlar ko'p-ku, ammo ha deb quyuq beraversak,
bolalarning oshqozoni og'rib qoladi. Kechki ovqatdan keyin oila a'zolari televizor ko'rishgan bo'lishdi. Bolalarni ko'zlariga uyqu chalinayotganligini ko'rgan Suyuma Shahzodga savol berdi. "Toyim, qayerda uxlaysan?" "Adam bilan yotaman." Suyuma ota-bolaga xayrli tun tilab, Robiya bilan bolalar xonasiga kirib ketdi. Shahzod tezda uxlab qoldi. Abdumajidning esa ko'zlariga hech uyqu kelmadi. Oradan ancha vaqt o'tgach, Abdumajid ohista o'rnidan turib dahlizga chiqdi va to'g'ridagi xonani eshigini kalit bilan ochib ichkariga kirdi. Bu Abdumajidning ijodxonasi edi. Xona anchayin keng va shinam edi. Xonaga kiraverishda o'ng qo'lda qator oynavand javonlar to'plami turar. Unda Abdumajidning ijodiy ishlari, turli papka va fayllar, har xil tanlovlarda olgan diplom va sertifikatlari, qo'l mehnati bilan yasagan turli namunalar, eskizlar va boshqa buyumlar did bilan joylashtirib qo'yilgan edi. Deraza oynasiga yaqin qilib joylashtirilgan uzun stolning yarmida kompyuter, printerlar to'plami joylashtirilgan bo'lsa, qolgan yarmida qo'lda rasm chizish uchun mo'ljallangan turli ashyolar tartib bilan tizib qo'yilgan edi. Abdumajid bu kech xonaga ijod qilish uchun kirmagan edi. Abdumajid javonning tortmasidan foto albom oldi. U albomni stol ustiga qo'yib, o'zi ham kresloga cho'kdi. Albomni sekin ochdi. Uning birinchi sahifasida Abdumajid va Rayhonning nikoh oqshomlari oldidan shahar aylanishga chiqqan vaqtdagi rasmlaridan biri joylangan edi. Bu rasm albom varag'i bilan baravar qilib ishlangan. Unda kelin va kuyov qo'llarida oppoq kabutarni tutganlaricha osmonga baxtiyor boqib turishgan holatlari mohirona tasvirga tushirilgan edi. Abdumajid ko'zlarini katta-katta ochib Rayhonga tikildi. Qo'li bilan asta uni yuzlarini siladi. Xayollari o'sha kunga ko'chdi. "Abdumajid aka, bilasizmi? Xuddi tushda yurganga o'xshayman. Mana shu kungi to'yimiz ham nazarimda tushimda bo'layotganga o'xshayapti." Rayhon o'sha kuni juda ko'p gapirgan edi. Ko'zlari baxtdan shunchalik charaqlagan ediki, "Abdumajid aka, bilasizmi? Nazarimda sizni bir umr taniydigandekman. Yuragimdagi bir ovoz har doim seni dunyolarga alishmaydigan bir yigitni o'zi topadi. Sen ham uni ko'ngling bilan taniysan. Uni uchratganingda atrofda undan boshqa hech kim ko'rinmay qoladi. Ana o'sha yigit seni taqdiring deyaverardi." "Rayhon, meni birinchi ko'rganingda shu ahvolga tushganmisan? Ya'ni ko'zlaring mendan boshqa hech kimni ko'rmaganmi?" "Yo'q, birinchi ko'rganimda emas." "Unda qachon?" "Sizni uchratishimdan 3 kun avval. O'shanda yuragim dupurlab uravergan. Ko'zimga quyosh chiqib kelayotgan payt ko'rinavergan. Quyosh bilan birga bir yigitning qorasi ko'rina boshlagan. 3-kuni sizni uchratganimda o'sha qorasi uzoqdan ko'ringan yigit siz ekanligingizni taniganman. Ajoyiba, nega bunaqa bo'lganligini haligacha tushunmayman." "Rayhon, ha, nima deysiz?" "Hech nima. Men ismingni takrorlashni juda yaxshi ko'raman. Shuning uchun takrorlayapman. Rayhon desam boshqacha bo'lib ketaveraman. Qulog'im ostida seni beg'ubor kulgularing jaranglayveradi." Abdumajid suratni yana qo'li bilan siladi. Lablari ohista "Rayhon" deb shivirladi. Ko'zlaridan bir tomchi yosh chak etib rasmga tomdi. "Pochcha." Abdumajid beixtiyor ovoz kelgan tomon ortiga o'girildi. U yerda Suyuma turar, ko'zidagi yoshlari butun yuzini yuva boshlagan edi. "Suyuma?" Abdumajid o'zini bosa olmadi. O'kirib yig'lab yubordi. Dod solib yig'ladi. Yig'lar ekan dilidagi gaplari qanday qilib lab xatlaganiga, bu gaplardan borliqning kuyib ketmaganligiga hayron bo'ldi. "Suyuma, men uni juda sog'inib ketdim. Juda sog'indim. U yo'q dunyoda yashash azobidan ortiq azob tuyganim yo'q. Bilasanmi, dunyoda borliqni rangsiz, oq-qora tasvirda ko'radigan odamlar bo'ladi. Men ham Rayhonsiz shunday insonga aylanib qoldim. Men xuddi Sharpalar shahrida yashagan odamga o'xshayman. Rayhonsiz hayotim tuzsiz pishgan osh kabi mazasiz. Har kuni yotishdan avval bugun tushimga Rayhon kirarmikin deb savol beraman o'zimga. Xayolan uni chaqirgan. Rayhon, iltimos, bir rovga bo'lsa ham meni yo'qla. Kuyib, cho'g'dek lang'illagan ko'nglimga ozroq bo'lsa-da tashrifing bilan shifo ber deyman.
mana shunaqa gaplar Suyuma. Pochcha, opamni shunchalik yaxshi ko'rarmidingiz? Men yaxshi ko'rishingizni bilardim-u, ammo bu darajada deb hech o'ylamagandim. Men Rayhon umrimni mazmuni edi desam ishonasizmi? Nega ishonmay? Albatta ishonaman. Abdumajid yon-veriga qaradi va xijolatomuz ohangda dedi. Ha, aytgancha, o'tir ham demabman. Kel, o'tir. Suyuma ko'zlarida yoshi bilan erka ovozda so'z qotdi. Kechdan ko'ra hech yaxshi. Yo'q-e? Nima yo'q-e? Noto'g'ri aytdingiz. Aslida hechdan ko'ra kech yaxshi deyiladi. Suyuma qo'l siltadi. Nima farqi bor? Tushunsak bo'ldi-da, pochcha. Ha, shuni ayting. Pochcha, sal avval meni sensirayotgan edingiz. Bundan bu yog'iga sensirayversangiz, keyin boshqalarni yonida ham sensirasangiz, aks holda o'zimni noqulay his qilaman. Sizlashga o'rganib qolganman-da, Suyuma. Xo'p, sensirashga harakat qilaman, faqat bitta sharti bor. Sensirashni ham sharti bo'lar ekanmi? Tavba qildim. Ha-da, nima deb o'ylovdingiz? O'ylovding. Men senga yaxshimisan desam, o'zingchi demasang bo'ldi. Aytib ko'ringchi? Nimani? Yaxshimisan deb. Tushunmadim. Nimaga? Ha, mayli. Yaxshimisan? O'zingchi? Suyuma bir zum pauza saqladi va qo'shimcha qildi. Demayman, pochcha. Ikkovlarining yuzlariga tabassum yugurgandek bo'ldi. Suyuma, bitta gap aytaman, xafa bo'lish yo'q. Qani? Shu menga halol o'yinchilar yoqadi-da. Bu deganim mendan sensirashni iltimos qilgan odam. Davom etavering, pochcha. Uf, meni endi pochcha demasangiz, shu. Suyuma birdan jim bo'lib qoldi. Keyin uzr so'rashga o'tdi. Uzr, pochcha, tilim shunga o'rganib qolganda, asta-sekin, to'g'risini aytsam, ismingiz biram uzun, aytib bo'lgunimcha bir uxlab turaman. Suyuma, sizni, seni shunaqa hazilkash deb o'ylamagan ekanman. Gapga juda usta ekanligingni bugun bilibman. Har doim emas, shunchaki hozir kayfiyat shunga tortib qoldi-da. Aytgancha, Suyuma, yarim kechada bu yerda nima qilib yuribsan? To'g'risini aytaymi yoki yolg'onlaymi? To'g'risini ayt. Mayli. To'g'risi sizni xafa qilishi mumkin bo'lsa ham aytganim bo'lsin. Shun bola kinosida aytadi-ku, ozgina aybim bor deb. Nima? Aybim bor? Qo'rqitma, Bitta qo'rqitaman. Xullas, Robiya uyimizga borgan haftalardan boshlab oyijonimni gaplariga kirib, o'zimga bog'liq bo'lmagan holda, Suyuma, buncha sabablari ko'p. Aybing nima? Haqiqatan qo'rqishni boshladim. Xullas, yarim kechasi ovqat yeydigan odatim bor. Oyijonim bolaga qarashga kuch kerak derdilar va xonamga bu yegulik qo'yib qo'yardilar. Haqiqatda ham o'sha vaqtlar rosa charchadim va qornim ham ochib ketardi. Hozir Robiya unaqa charchatmaydi, ammo odatimni yo'qota olmayapman. Shunga oshxonaga yegulik qidirib chiqqandim. Ovqatlandingmi? Yo'q. Nega? Muzlatkich to'la narsa turibdi-ku. Suyuma jilmaydi. Buni aytmasangiz ham bilaman. Kunduz kuni zapis qilib ham olganman. Ammo muammo nimada unda? Muammo shundaki, men oshxonani chirog'i qayerdan yoqilishini topa olmadim. Abdumajid kulib yubordi. Suyuma unga darhol tanbeh berishga shoshildi. Jim, Robiya uyg'onib ketsa, muammoning globaliga duch kelasiz. Abdumajid o'rnidan turdi. Ketdik, Suyuma. Senga sherik bo'lsam, qarshilik qilmaysanmi? Ha, baribir yo'q deya olmayman. Chiroqni yoqib berishingiz kerak-ku, pochcha. Yana pochcha deydi-ya. O'zingiz ayting, nima deb chaqirishimni? Aytishga osonroq bo'lsin. Abdumajid o'ylangan bo'ldi. Hazrati oliylari deya qol. Suyuma hozir javoblik bilan darhol taklifni bildirishga shoshildi. Sulton Sulaymon desamchi? Ikkovlari beixtiyor kulib yuborishdi. Dil to'la armon, labda tabassum. Abdumajidning ham, Suyumaning ham taqdiri bir-birlariga shunchalar o'xshash ediki,
Ikkovlari ham kamdan kam insonga nasib etilmish chin muhabbat sohibi bo'lishgan, sevishgan, sevilishgan va muhabbatlaridan bir umrga judo bo'lishgan edi. Ikkovlari ham ko'ngillari majruh insonga aylangan edilar.